بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi suhbatimiz inshaalloh jonli savol-javoblar mavzusiga atalgan. Savol-javoblarni biz alohida bot Telegramda bot adres bilan e'lon qildik. O'sha orqali bizga mingga yaqin savollar keldi. Alloh subhanahu va taolo bu ilmga qiziqish, ilmga rag'bat, undan foydalanib hayotimizda foydalanishga urinishimizga Alloh subhanahu va taolo ajrlar, mukofotlar bersin. Avvalo shu savol-javoblar bahsiga kirishishdan oldin musulmon shaxsiyat savol-javob odoblari to'g'risida ham ba'zi ma'lumotlarni bilib qo'ysa foydadan xoli bo'lmaydi. Shuning uchun bu mavzuga biroz to'xtalib o'tishlikni o'zimizga lozim deb bildik. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 1-2-3 o'rinlarda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar deb buyruq qilgan. Bu buyruq har bir shaxsning o'zini maqomida o'zi bilmagan mavzu yuzasidan o'sha mavzuning ahli zikri bo'lgan odamlardan so'rashligini vojib ekanligini bildiradi. Fas'alu kalimasi arab grammatikasida buyruqni ifoda qiladi. Amr. Amr usulga ko'ra tufidul vujub deydi ulamolar. Ya'ni Qur'oni Karimda buyruq kelgan bo'lsa, buyruq lafzi bilan kelgan bo'lsa va bu buyruqni buyruq siyoqini tushirib qo'yadigan atrofida dalillar bo'lmasa, o'sha buyruq vojibga dalolat qiladi. Ya'ni farz bo'ladi. Fas'alu ahla zikri deganda Alloh subhanahu va taolo barcha insonlarga mutlaq xitob qilyapti. Bundan nima kelib chiqadi desa, bilmagan odam doimiy suratda o'ziga zarur bo'lgan mavzularda so'rashligi vojib ekani kelib chiqadi. Ahli zikrdan murod kim desa, ahli zikrlarning maqomlari har xil bo'lishi mumkin, lekin o'z sohasining mutaxassisi bo'lgan odamlarning barchasi Qur'oni Karimning qaydiga ko'ra, ya'ni mutlaq zikriga ko'ra hamma bilimdon odamlarga ahli zikr deyilaveradi. Lekin Qur'oni Karimda bu oyat Qur'oni Karimning vahiysi, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari to'g'risida agar shubha qilayotgan bo'lsanglar, ahli zikrdan so'ranglar deb Ibn Abbosning tafsirlarida kelgan, bu sababi uzilda ham kelgan. Ahli zikrdan murod musulmon ummatidan oldin o'tgan nasroniy va yahudi ahli ilmlari nazarda tutilgan. Qur'oni Karimning sababi nuzuli shunga tegishli. Ulardan so'ranglar, Muhammad alayhi salatu vasallamga ishonmayapsizlar, vahiy kelyapti, Qur'on nozil bo'lyapti degan gapiga ishonmayapsizlar, payg'ambarlar haqidagi ma'lumotlarni sizlar yangilik deb o'ylayapsizlar. Yo'q, bu yangilik emas. Fas'alu ahla zikri, zikr ahllaridan so'ranglar, in kuntum la ta'lamun, agar bu mavzularda ilminglar yetmasa, so'ranglar deyapti Alloh subhanahu va taolo. Oyat ma'lum bir hodisaga xos nozil bo'lsa-da, lekin lafzlar umumiy bo'lganligi uchun bu oyatning matnning dalilidan istishhod qilib chiqargan ulamolarimiz barcha sohalarda bilmagan odam o'sha sohaning bilimdonidan so'rashligi vojib ekanligini mana shu oyatdan keltirib chiqarishgan. Oyati karimada sual lafziga tegishli buyruq bor. Fas'alu, so'ranglar. Savol, demak Qur'oni Karimning buyrug'iga ko'ra savol berishlik
bilmagan odamga vojib ekanligini bilyapmiz, lekin shu savol berishlikning odoblari ham bormi degan savol o'z-o'zidan chiqadi. Savol berish kerak ekan deb xohlagan paytda, xohlagan o'rinda, xohlagan vaziyatda so'rab ketilaveradimi? Savoldan ko'zlangan maqsad nima o'zi? U maqsadlar ham bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Mana shunga o'xshagan narsalarni biz islom shaxsiyati, musulmon shaxsning odobi, axloqida savol odoblari mavzusida ham biroz to'xtalib o'tamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ekanlar, buni Ato ibn Abi Raboh Ibn Abbosdan rivoyat qilganlar, sahih hadis. Bu hadisi sharifda Ibn Abbos aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlarida bir kishiga jarohat yetdi. Bu hadisning turli xil turuqlari bor. O'sha jarohatni tosh bilan boshi yorilganligi to'g'risida ham boshqa rivoyatlarda kelgan. Boshi yorilib qolgan, sovuq kunlari, jihoddagi odamlar, shunda haligi odam suvni isitishlikka imkoniyati yo'q, boshi yorilgan, atrofidagi odamlardan so'radi. O'zi ixtilom bo'lib qopti. Tushida bulg'anib turgan. Shunda odamlardan so'radi: "Menga nima deysizlar? Tayammum bilan namoz o'qisam bo'larmikin?" dedi. Deganda odamlar unga: "Yo'q, tayammumga senga ruxsat yo'q. Suv bor, suvga qodirsan, g'usl qilasan" deyishdi. G'usl qildi va o'sha g'usl sababidan sovuq suvga g'usl qildi. Boshi yorilgan edi, sovuq kunlarida o'sha sababdan vafot topdi. Bu xabarni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga yetkazishganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qataluhu qatalahumulloh dedilar. Uni o'ldiribdilar. Alloh ularni o'ldirgur dedilar. Alam yakun shifaul ayyi as-su'al. Nodonlikning, johillikning, bilmasvoylikning davosi, shifosi savol emasmidi? Dedilar. Mana shu hadisni shu joyda aytdilar. Bu Kutubi Sittada, Sihoh Sitta hadis rivoyatlarida turli xil turuqlarda kelgan. Buni Jobir radhiyallohu anhu dan ham rivoyat qilingan ekan. U kishi ham shunga o'xshagan narsani aytganlar va tosh tekkanini Jobir radhiyallohu anhu rivoyatda keltirgan ekanlar. Demak, o'zlari bilmasdan turib fatvo berib olishgan. Va fatvo berib olishlik natijasida ilmga asoslanmagan fatvo sababidan bir musulmon vafot topgan. Ilmga ega bo'lganda edi, ilmga ergashganda edi, ilmdan so'raganda edi, o'sha odam vafot topmas edi. Demak, savolning odoblaridan biri bilmagan narsani so'rashlik kerak. Eng asos shu. In kuntum la ta'lamun oyati ham savolning odoblaridagi ilk shart hisoblanadi. Savol qachon beriladi desa, bilmagan paytda beriladi. Bilmagan vaqtingizda savolni berishingiz kerak. Bu birinchi odoblari. Ikkinchi odobi, siz bilasiz, lekin yoningizdagi odamning bilmasligidan xavotiringiz bor. Unga bildirib qo'ymoqchisiz. Siz aytsangiz, sizni gapingizga olmaydi, lekin ahli ilm odamga orqali aytib, unga dinida, diyonatida, ibodatida manfaatli bo'lgan bir yo'nalishni tushuntirib qo'yishlik uchun ahli ilmga savol bersangiz bo'ladi. U ham eshitib, shundan ilm hosil qilishligi uchun. In kuntum la ta'lamun jam ko'pchilik sig'ana. Bu musulmonlarga tegishli bo'lgandan keyin hammamiz bir oilaning vakillarimiz, hammamiz bir e'tiqod, bir aqidaning yo'lidamiz. Shunday ekan hammalarimiz bir-birimizga ilmni ilinishimiz kerak, sog'inishimiz kerak. Ilm orqali bu jaholat hayotidan ma'rifat, madaniyat hayotiga o'tishligimizni tushunib olishimiz kerak. Mashhur allomalardan Roma Hurmuziy degan zot o'tganlar, bu kishi talabi ilmga odob, talabi ilmning odobi to'g'risida ilk kitob yozgan zotlardan. Bu shu bu zotning Al-Muhaddisul Fasil bayna ar-ra'i val va'i degan
kitoblari bor. Bu kitobni mustaqil talaba ilmining odobiga tegishli suratda bayon qilib kitobni yozganlar. Demak, Roma Hurmuziy o'zlarini ilk talaba ilmining odoblari to'g'risida yozgan Al-Muhaddis al-Fasil kitoblarida alohida bob ochib, o'sha bobda al-qawlu fi su'al deb unvon qo'yganlar, sarlavha qo'yganlar. Savol to'g'risida so'z deganlar va bunga bir qancha odoblarni keltirganlar. O'sha odoblar davomida savolning ahli ilmlardan so'rashlik to'g'risidagi yuqorida keltirgan hadisni keltirganlar. Ato ibn Abi Rabohning ibn Abbosdan rivoyat qilgan hadisi va Jabir ibn Abdullohni keltirgan hadislarini keltirganlar va mana shu bilan hadis ilm so'rash orqali, ilm orqali nodonlikni davolash mumkinligini ko'rsatganlar. Ilm islom ummatining rivojlanishi uchun asos qoidalardan biri hisoblanadi. Ilmsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Ilmni turlari, toifalari, navlari bir qancha turlarga bo'lsak-da, lekin ilmni ma'lumiga qarab obro'si oshadi. Misol uchun deylik, biz nimani o'rganyapmiz? O'rganayotgan narsamizning qadriga ko'ra biz o'rgangan nars ilmning qadri oshadi. Shu qoidaga ko'ra eng quvvatli ilm aqida ilmi hisoblanadi. Aqida ilmini o'rganish eng katta fazilatli ilmlardan biri hisoblanadi. Bizga telefon bo'lyapti. Xo'p. Roma Hurmuziy Yunus ibn Yazid Ayliydan rivoyat qiladi, u Zuhriydan rivoyat qilar ekan. Zuhriy aytadilarki, lil ilmi khazainu taftahuha al mas'ala. Ilmning bir qancha xazinalari bor. O'sha xazinalarning kalitlari bu savoldir degan ekanlar. Savolni demak ilmning asosiy kalitlari sifatida bu rivoyatni keltirgan ekanlar. Bunga o'xshagan gapni salaflardan juda ko'pchilik aytgan ekan. Ibn Sirin ham aytgan ekanlarki, inna lil ilmi aqfilatan va mafatihuha al mas'alatu. Ilmni qulflari bor. Ularni ochuvchilari, kalitlarni ochuvchilari demak savollardir degan ekanlar. Xo'p, savol so'rashlikni odoblaridan ilk avvalo insonda ixlos bo'lish kerak. Ixlos Alloh subhanahu va taoloning roziligi bo'lish kerak. O'zidagi jaholatni ketkazishlik birinchi maqsad bo'lish kerak. Shu ixlos bilan so'ralganda savolni so'ragan odamga ham uning javobini olgan vaziyatda ham bu mavzuga aralashganlarning barchasi savobga daxil bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ularga ajr beradi, ilm talabi nomida ularga yoziladi. Keyin savolni aniq qilib olish kerak. Savol berishni odoblari. Savol berayotgan paytingizda savolda nimani so'rayotganingizni bilishingiz kerak. Inson o'zini xayolida bir savolni o'ylab, yozayotganda boshqa narsani yozib turib, savolni oxirida tushunarsiz bo'lib qolmaslik kerak. Bunda so'rovchini ham, eshitib turgan odamlarni ham vaqti o'g'irlanadi. Bu ham to'g'ri bo'lmaydi. Savol talab qilishdan maqsad foydali ilm hosil qilish bo'lish kerak. Hali yuqorida aytganimizdek, birinchi ma'noda o'zini jaholatiga davo sifatida savol so'rash kerak bilmagan narsasini. Ikkinchi ma'noda uning atrofidagi birodarlarini haqni bilib o'rganib unga amal qilishliklarini rejasida maqsadida savol qilsa bo'ladi. Savol berishlikda fitna ma'nosida o'zining maqsadlariga yo'naltirish ma'nosi savol berishlik to'g'ri bo'lmaydi. O'zini maqsadlariga yo'naltirish. Biz haqiqatni bundoq deb o'ylayapmiz. Mana shu haqiqatimizga siz javob berishingiz kerak. Qani bir gapiringchi degan ma'noda bunaqangi saviyada, bunaqangi raviyada savol berishlik to'g'ri emas. Buni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Bani Isroilni Musa alayhi salatu vasallam bilan o'rtalarida bo'lgan savol-javob masalasida bizlarga ta'lim sifatida, ibrat sifatida zikr qilgan.
Bani İsrail'den bir kişi katıl kılınıp, katıl yok, kimliğini bilişmeydi. İki de kabile birbirine uğruşup yakalaşıp oladı. Şunda Allah Subhanahu ve Teala Musa Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy kılıp, ularga aytin, ular bitta sigir soyuşsun. Uşa sigirinin göçtü bilen ölgen ölükünü urulsa, o tırıladı. Kim onu öldürgenini özü aytip beredi. Peygamberge berilgen mucizelerden. Buna aytin deyip, Musa Aleyhisselam'a vahiy nazım boladı. Musa Aleyhisselam kavumge kerip durup, bitta sigir soyinler deseler, kalu, ular aytişedi ki, mala unuha. Kanaka rangi kanaka bulsun bunu deyişedi. Yani, Bani İsrail'nin maksadı sigir soyuşmaz. Bani İsrail'nin maksadı özünün içindeki hakikat ilahini Musa Aleyhisselam'ın rubarularına koyuş. Ya biz zayetkenimizi kılışıyız kere. Hak biz tamam da degen maksat bilen Musa Aleyhisselatu Vesselam'a tecavüz kılışadı. Musa Aleyhisselam yine vahiy kütediler. Rengini yine ayeti birgenden ki yaş kanaka bulsun. Yaşını ayetip bergenden kiyin, bizge müteşabih bub kaldı, bizge anıgını ayetip bergen degenden kiyin, sigirinin anıq sıfatları vahiy bulup nazıl bugün de, sigirinin narhı, aynen uşa sigir topuş imkaneti yok alıp kaladı. Topuşa da, jüde katta pulge, jüde katta miqdardagi qiyinçilik mablağge satıp alışadı. Lekin, Bani İsrail'nin içindeki maraz, kalbide peygamberlerge, itoatsizlik oqibatida vujudga kelgan maraz shu darajaga yetib boradiki, oxir nima deyishadi? Al-ana ji'ta bil haqq. Endi bizga haq bilan kelding. Endi haqiqatni gapirding deyishadi. Qarang, juda o'xshash holat. Ahli ilmlarga, talibi ilmlarga savol berib, ba'zi ijtimoiy tarmoqlarda yuzini berkitib olgan odamlar haqni gapiring. Siz haqni gapirmayapsiz. Siz haqni berkitgansiz, biz haqparvarmiz, haqni himoya qilishimiz kerak degan odamlarning aksari tarixda bo'lgan. Musa alayhissalotu vasallamning qarshisida turgan. Al-ana ji'ta bil haqq deyishgan. Ular aytishgan haqni endi keltirding deb. Biz haqni gapiryapmiz degan odam haq bo'lib qolavermaydi. Shu o'rinda ba'zi narsalarga ishora qilib ketaman. Baribir maxfiy shaklda bo'lsa ham meni kuzatyapti. Bizga o'zlarini muxolif qilib olgan islom ummatini orasida adovat, fitna, tuhmat, bo'xton tarqatishlik bilan mashg'ul bo'layotgan ba'zi yuzi qoralar yozishyapti. Endi erkinlik bo'ldi, oldingi jamiyatda oldingi tuzumni himoya qilganlar endi nima qilarkin deyapti. Bu yuzsizlar, bu sharmandalar, bu nomard insonlar İctimoiy ong shakllantirib, odamlarning ijtimoiy ongida xuddiki o'zlarini haqiqat parvar qilib ko'rsatib, ularga kimdir xato ishini muxolif sifatida aytsa, uni hukumat parvar, saroy mullasi degan narsani ijtimoiy ong sifatida shakllantirishga urinishgan odamlar. Aslida unaqa emas. Aslida tarixda ham, hozir ham, bundan keyin ham inshaalloh Alloh taolo bizni haqda sobit qilsa, eng qiyin og'ir kunlarda ham, eng ochiq kunlarda ham biz imkon qadar haqda turishlikka, haqni gapirishlikka, haqni bayon qilishlikka urindik. U fitna egalari kecha bir odamni soqoliga osilgan bo'lsa, o'sha bugun o'sha besoqolni himoya qilib o'tirishibdi. Bugun o'sha besoqol jigari kasal tabiatidan, xulqidan, itdan farqi bo'lmagan odamlar besoqol odamlar. Ularga bir og'iz gapirishmayapti, "Voy, soqol qo'ymaysanmi?" deyishmayapti. Nimaga? Al-ana ji'ta bil haqq degan Musa alayhissalotu vasallamga savol berib, haqiqat biz aytgandek bo'lish kerak. Ana endi haqni keltirding degan Bani Isroilning hozirgi merosxo'rlari shular. Tabiat ma'nosida. Yuzi qora odamlar. Nomini nima deb yozib olgan bo'lsa ham. Bular shunday insonlar. Savol odoblarida bir odamga savol berarkansiz, savolda haqiqatga o'zingizdan yangi shakl to'qib, mana shu haqiqatni sizlar aytishinglar kerak degan ma'noda talaba ilmlarni, savol berilayotgan ahli ilmlarni fikrini
bir tomonga burish uchun savol berishlik savol odobiga zid hisoblanadi. Bilmagan narsani so'rash kerak. Nimani bilmayapsiz, so'rashingiz kerak. Ikkinchi tomon, uchinchi tomon, beshinchi tomonning gapini eshitmasdan turib, xohlagan gapini gapirayotgan it tabiat xavorijlarning gapi bilan haqiqat joriy bo'lmaydi, ilm hosil bo'lmaydi. Shuning uchun ham ilm talab qiladigan odam savolning odoblarida majlis ahlini e'tiborga olish kerak. Nima so'rayapti? So'ragandan nima manfaat kelib chiqadi? Musulmonlarga shu savoldan foyda bormi? Bu savolning javobini hamma biladi-yu, kimgadir gapirtirib uni qanaqadir nishonga olish kerakmi? Mana bu narsalarda mard bo'lish kerak. O'zi yuzini berkitib olishlik o'zi savol odobiga zid hisoblanadi. Ulamolarimiz savol beradigan odam kimligini aniq bildirish kerak. Shundan kelib chiqqan bugungi kundagi madaniy majlislarda bir kishini o'rnidan turg'izsa, savol berishdan oldin, mana jurnalistikada bor, savol berishdan oldin o'rnidan turib aytadi, men falonchi falonchiyib, pistonchi falonchining o'g'liman, falon joyda piston joyda ishlayman, mening savolim quyidagicha deydi. Mana madaniyat shu. Bu madaniyatni islomdan olishgan, savol odoblaridan olishgan. Nimaga mening yuzimni berkitganligimni gapiraverasiz deydi ba'zilari. Ba'zilari aytayapti, yuzi yo'q, shaxsiyatimga tegmang deydi. Yuzi yo'q odamda shaxsiyat bo'ladimi? U odamlar o'zini shaxsiyat deb o'ylaydi. Yuzi yo'q, shaxsiyat deb o'ylaydi o'zini. Qanaqa shaxsiyat bo'lishi mumkin? Yuz yo'q. Yana bittalari yozyapti, yuz yo'q. Yana bir gapni gapiring, riyo bo'lib qolmasin, bo'lmasin deb yozmayapman deydi. Qanaqa riyo bo'ladi? Sizni kimligingizni hech kim bilmayapti-yu. Bilmayapti, bemalol yozavering. Lekin savol so'raydigan bo'lsa, savol odoblarida nomini aytish kerak. Kimligini bildirish kerak. Musulmon nimadan berkitasiz o'zingiz? Aytishingiz kerak. O'shaning uchun biz savol odoblarida shu narsalarga avval muqaddima sifatida aytib qo'ymoqchi bo'ldik. Telegramda bot ochdik. Bu botga albatta nomingizni yozing. Kimligingizni yozing. Va savolni aniq keyin tuzishga harakat qiling. Savolning o'zidagi odoblardan biri savolni cho'zmaslik kerak. Bismillah bilan boshlasa afzal, alhamdulillah bilan boshlasa afzal, salovat bilan boshlasa afzal. Keyin maqsadni aytish kerak. Maqsadni o'zini bayon qilish kerak va bu maqsaddan ko'zlangan ilmni keyin javob sifatida olish to'g'ri bo'ladi. So'ralayotgan odamdan ilm olmoqchi bo'lgan inson iloji boricha so'ralayotgan odamni ham tanlash kerak. Taqvosi, diyonati, ilmi, kimda o'qigan, nima o'qigan, qaysi sohaning taxassusi, mutaxassisi, bularni bilib o'shalardan so'rash kerak va o'shalar biladigan, ularning mavzusiga aloqador narsani so'rash kerak. Masalan, ba'zan bizdan so'rab qolishadi, nima uchun maktablarda falon narsa yo'q? Biz maktabga aloqamiz yo'q odam bizni. Misol uchun. Xuddi vulkanizatsiyaga kirib turib, ikkita nom bering degandek gap. Vulkanizatsiyaga kirgan odam vulkanizatsiyadagi narsani so'raydi. Aptekaga kirib turib damkira so'ramaysiz-ku. Xuddi shu, shunga o'xshagan ilmda mantiq, adolat ustun turish kerak. So'ralayotgan insonning o'zini doirasini bilib so'rash kerak. Fiqhdan suhbat bo'lyaptimi? Fiqhni so'rash kerak. Falon joyda falon ish bo'lyapti, nima deysiz shunga? Yoki nima indamayapsiz uni? Deb qanaqadir odob axloqdan chetga chiqmaslik kerak. Demak, savol-javob rukunida muxtasar qilib gapirdik bularni. Iloji boricha shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Savolni holatiga ham qarash kerak. Abdulloh ibn Muborak bir joyda ketib tursalar, bir kishi savol so'rabdi yurib turgan joylarda. Shunda aytgan ekanlarki, "Likulli maqolin maqom va likulli maqomin maqol" debdilar. Ya'ni har bir so'zni o'z o'rni bor,
har bir o'rinni o'zini so'zi bor. Sen ilmni hurmat qilmayapsan. Yurib ketib turgan paytda ilmga bunaqa behurmatlik qilinmaydi. Ilm astoydil, ixlos bilan yuzma-yuz o'tirib olinadigan narsa degan ekanlar. Bu noqulay vaziyatlarda, misol uchun deylik, ba'zilar hammomda ham oyatdan masala so'rayveradi ba'zilar. Yoki ish qilib turgan paytida ham kelib turib ba'zi narsani so'rab qolishi mumkin. Bular ham savol odoblariga zid hisoblanar ekan, bularga e'tibor qaratish kerak. Demak, umumiy xulosalarimiz shulardan iborat. Endi mana inshaalloh nimani biz savol botini tashkil qildik. Savollar oldindan berilyapti. Aytganimizdek, bir qancha savollar bor. Bugun qo'ldan kelgancha ba'zi savollarga javoblarni beramiz. Hozir bizni ukamiz o'qib beradilar va bu savollarga javob berishlikdan keyin yana savollar bo'lsa, o'sha hozirgi odoblarni bir oz zikr qilib eslab, o'qib o'rganib, o'sha botga savollarni jo'natishlarini bemalol tavsiya qilamiz. Biz olib, o'qib, o'rganib, kitob ko'rib, ustozlardan so'rab, inshaalloh bilgan narsamizni yetkazib, bilmaganimizni o'rganishga harakat qilib boramiz. Alloh subhanahu va taolo bu ishlarimizda o'zi manfaat bersin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Ilm talabida Alloh subhanahu va taoloning mag'firati, rahmatida davom etib borishimizni, farishtalarning qanoti ustida qadam tashab borishligimizda Haq subhanahu va taolo bizlarga tavfiq, hidoyat va inoyat ato qilsin. Tavfiq, hidoyat